Choyni tozasini ichishni yaxshi ko'rasiz, lekin hali bunaqasini ichmagansiz. Siz uchun Xitoydan eng oliy navli ko'k choyimizni olib keltirganman. Buni ichganingizdan keyin maza qilasiz. Haqiqiy ko'k choy nimaligini his qilasiz, akam. Eng zo'rlari doim tuya do'konlarida. Bizani yo'qotib qo'ymaslik uchun Instagram sahifamizga obuna bo'lib qo'ying. Endi sizlarga buni qisqacha обзор ini qilib beraman. Ko'rsatishimdan oldin layklarni qizartirib tashlaymiz, akalarim. Qani, bismillah. Vay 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 vay, boya aytganimdek bunaqasini hali ko'rmagansizlar. Tigvain choyini oliy navi bitta упаковка sini o'zida 125 gramm bo'ladi. Bu choyimiz shudrinda terilgan. Buni ajoyib xususiyatlari bor. Birinchi xususiyati energiya beradi. Ikkinchi xususiyati esa kayfiyatni ko'tarishga yordam beradi. Ichganingizdan keyin maza qori. Shunda ham olmasangiz uyat bo'lib ketadi, akam. Doim originallarini bizning Instagram sahifamizdan hamda Nuteya do'konlaridan topishingiz mumkin. Hech qachon aldanib qolmang. Nuteya har doimgidek to'g'ri tanlov.